assalomu alaykum aziz yurtdoshlar tirik so'zlar nomli ko'rsatuvimizga xush kelibsiz Bugungi bugun ko'rsatuvimizda yana iso masihda kimligimiz haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz oldingi ko'rsatuvimizda esingizda bo'lsa insonning kimligi kim ekanligi borasida gaplashgan edik eng boshida adan bog'ida odam ato va momo havoning mavqei tutgan o'rni qay darajada yuqori bo'lganini xudovand ularni bosh qilib yaratganini butun yaratilgan mavjudot ustidan hukmron bo'lib ularni boshqargani ular bilan oziqlanib ulardan foydalanganlari butun borliqqa egalik qilganlarini xudo esa ularga ana shu haq huquqlarni berib qanday yuksak qadr qimmat berganini inson egallagan martaba qanchalar yuksak bo'lgani haqida so'z yuritgan edim so'ng gunoh qilganlari va qay darajada o'z qiyofalarini yo'qotganlari xudoning farzandi bo'lish huquqidan mahrum bo'lib gunoh oqibatida xudodan ayrilganlari haqida so'z yuritdim ular adan bog'idan haydaldilar oqibatda ulardan paydo bo'lgan o'g'illar qobil va xobil biri boshqasini o'ldirib insoniyat boshiga o'lim ko'rolmaslik kasallik qashshoqlik olib keldi yer bundan keyin tikanu yantoq o'stiradigan bo'ldi inson hayoti uchun zararli narsalar gunoh natijasida kirib kelganini aytib o'tdik Odamato bilan momo havo asl qiyofasini yo'qotganining ta'siri nasldan naslga o'tgani va yer yuzidagi butun odamzotni qanday og'ir ahvolga solganini tilga oldim suhbatimiz oxirida esa bizni ruhlantiradigan umid beradigan ezgu xushxabarni ham sizga yetkazdim u ham bo'lsa iso masih orqali bizga yetib kelgan xushxabardir iso masih orqali uning nomiga iymon keltirganlarga uni qabul qilganlarga xudo qaytadan uning farzandi bo'lish huquqini berganini aytdim ehtimol oldingi ko'rsatuvimizda siz xudoga iymon keltirib gunohlaringizga tavba qilib xudoning farzandlari qatoriga qo'shilgandirsiz balki bugun ko'rsatuvimizni birinchi marta ko'rayotgandirsiz agar shunday bo'lsa ko'rsatuvimizni tinglab siz ham xudoning nazarida iso masihda kimligingizni kim ekanligingizni ko'ra olasiz deb umid qilaman keling hozir yana iymonimiz asosi bo'lgan xudoning kalomi injil kitobiga murojaat qilaylik yangi ahdda luqo bayon etgan xushxabarning 15 bobida ota va o'g'il o'rtasidagi munosabatni ifodalaydigan bir masal keltiriladi bu darbadar o'g'il haqida masal keling hozir darbadar o'g'il haqidagi masalni o'qib odamning gunoh oqibatida o'z martabasini qanday yo'qotishi va qanday qilib qayta tiklanish haqida qator ibratli haqiqatlarni o'rganaylik luqo bayon etgan xushxabar o'n beshinchi bob darbadar o'g'il haqida masal 11 oyatdan boshlab o'qib eshittiraman iso yana dedi bir odamning ikki o'g'li bor ekan ularning kichigi otasiga ota mol mulkingizdan menga tegishli qismini bering debdi ota bisotini ikki o'g'liga bo'lib beribdi bir necha kundan keyin kichik o'g'il bor yo'g'ini yig'ishtirib uzoq bir mamlakatga ketibdi u yerda shaloq yashab mol dunyosini ko'kka sovurib yuribdi borini isrof etgandan keyin u mamlakatda og'ir qahatchilik boshlanibdi yigit ham muhtojlikka yo'liqibdi u borib bu mamlakat fuqarolaridan biriga yollanibdi u esa yigitni o'z dalasidagi cho'chqalarni boqishga yuboribdi nihoyat yigit cho'chqalar yeydigan qo'zoqlar bilan qornini to'ydirishga ham zor bo'libdi lekin unga shuni ham ravo ko'rishmas ekan o'ziga kelgach u debdi otamning qanchadan qancha yollanma ishchilarining noni oshib toshib yotibdi men esa bu yerda ochlikdan o'lyapman endi otamning oldiga boray va unga ota men xudoga va sizga qarshi gunoh qildim endi sizning o'g'lingiz atalishga loyiq emasman meni yollanma ishchilaringiz qatoriga qabul qilsangiz bas deyman yigit otasi oldiga ravona bo'libdi u hali uzoqda kelayotgandayoq otasi o'g'lini ko'rib ko'ngli bo'shab ketibdi yugurgancha borib o'g'lining bo'ynidan quchib yuz ko'zlaridan o'pibdi o'g'li unga ota men xudoga va sizga qarshi gunoh qildim endi sizning o'g'lingiz deb atalishga loyiq emasman debdi ota xizmatkorlariga shunday buyuribdi tez bo'ling eng nafis to'n keltirib yelkasiga yoping qo'liga uzuk taqing oyoqlariga choriq kiygizinglar bo'rdoqini olib chiqib so'yinglar yeb ichaylik xursandchilik qilaylik chunki mening bu o'g'lim o'lgan edi tirildi yo'qolgan edi topildi shunday qilib xursandchilik qila boshlabdilar keling masalga izoh beraylik bir boyning ikkita o'g'li bo'lgan bir kuni kenja o'g'il otasining oldiga keladi va mol mulkidan boyligidan merosdan unga tegishli merosini ajratib berishni talab qiladi avvalo otaga bunday murojaat etishning o'zida ajablanarli bir jihatini ko'raman aslida ota ona tirik ekan mol mulkingizdan mening hissamni bering deb aytish ular hali hayot ekan ulardan meros so'rash boyligini mulkini bo'lib berishlarini talab etishning o'zi o'rinsiz chunki meros shunday narsaki ota ona bu dunyodan o'tgach so'ng o'g'illarga bo'lib beriladi ota ona hali hayot ekan menga merosimni ajratib bering deyish ularga o'lim tilash bilan barobar bu mana shunga teng hisoblanadi bu mutlaqo o'rinsiz o'ylamay bosilgan qadam ammo o'ylantiradigan narsa kenja o'g'ilning otaga menga tegishli merosni bering oilani tashlab ketmoqchiman deb otasining qo'lidagi davlatning teng yarmini olib ketishidir o'g'il otaning huzuridan uni tashlab katta pul davlat bilan boshi oqqan tomonga yo'l oladi begona yurt yot xalqlar orasiga ketadi ha mayli ketibdi nima qilsa qilibdi bu ishi yaxshi bo'lmasa ham bo'ladigan narsa bo'ldi ammo qarang merosni olgach yigit begona yurtga ketdi u yerlarda yashadi qo'lidagi bor pulini mol mulkini otasidan olgan mehnati evaziga emas balki ota onasidan osonlikcha olgan davlatini ko'kka savurdi. yosh yigit ayish ishratga ko'ngil berdi bor pulini yeb ichdi behayo ayollarga sarfladi ko'ngli istaganini qildi ko'z yumib ochguncha bor davlatidan ayrildi so'ng esa u yashagan yurtga qahatchilik ocharchilik keldi natijada yigit ishsiz qoldi qornni to'ydirish uchun hatto non ham topolmaydigan ahvolga tushdi qashshoq bo'ldi shu mamlakatda bir boyning oldiga ish so'rab bordi boy ba yigitni cho'chqa boquvchisi qilib qora ishga oladi cho'chqa boqiladigan joy nihoyatda jirkanchli bo'ladi lekin yigit hatto shu ishga ham rozi bo'libdi unga maosh ham berishmas ekan qornni to'ydirish uchun ishlashga majbur ekan shu ishga ham rozi bo'lib ishlab boshlabdi ajablanarlisi shuki yigit cho'chqalar yeydigan qo'zoqlar bilan qornni to'ydirishga ham zor bo'lgan lekin unga shuni ham ravo ko'rishmas edi tasavvur qiling a xalqimizda pulsiz ishlatsang ham nonsiz ishlatma degan naql bor ammo darbadar o'g'il qornni to'ydirish uchun ishga borgan cho'chqalar yeydigan qo'zoqlar bilan qornni to'ydirishga rozi bo'lgan hatto ana shu qozoqlarni ham unga ravo ko'rishmas edi nihoyat yigit aqlini yig'ib olibdi kalomning o'n yettinchi oyatida o'ziga kelgach u debdi otamning qanchadan qancha yollanma ishchilarining noni oshib toshib yotibdi men esa bu yerda ochlikdan o'layapman deyilgan otasining uyida xizmatkorlari bor u buni yaxshi biladi chunki o'sha okay. uyda tug'ilib o'sgan bu yigit yuqori martabali edi otasining okay. uyida hurmati otaning vorisi degan yuksak nomi bo'lgan unga xo'jayinlik qilish vakolati berilgan edi xizmatkorlarga buyruq berardi otasining uyida xizmatkorlari unga xizmat qilar dasturxoniga yegulik olib kelardi u mana shunday yuksak martabasini tashlab keldi otaga bo'ysunishdan bosh tortdi muddati kelmay meros talab qildi begona yurtga va endi shun mana shunday ayanchli ahvolga tushib qoldi shunga qaramay men uni aqlli deb atayman nega deysizmi sababi 17 oyatda ko'rsatilgan u aqlini yig'ib oldi qashshoqligiga ayanchli ahvoliga qarab to'g'ri qarorga keldi mana uning birinchi bosgan to'g'ri qadami otamning qanchadan qancha yollanma ishchilarining noni oshib toshib yotibdi yollanma ishchilarining noni oshib toshib yotibdi otasining uyida u mo'l ko'lchilikda yashagan endi esa ochlikdan joni uzilar holatga yetdi bu o'zligini yo'qotgan yigitning ahvolidir shohona hayot kechirgan badavlat xonadon sohibining o'g'li yish ichishiga ko'ngli istaganiga qo'li yetadi hamma narsa to'kin bo'lsa ham unga meros kerak bo'lib qoldi yuragida ochko'zlik mag'rurlik ildiz otgan u shaloq yashashni tanladi ko'ngli istagancha gunohga berildi buzuqlik zino kayfu safo girdobiga botgan yigit mana shunday ahvolga tushdi yuragida gunohga chanqoq nafs ayish ishratga ochofatlikka ishtiyoq axloqsiz ayollarga buzuqlikka ko'ngil qo'yish xudbinlik uni mana shu ahvolga olib kelgan edi o'zligini uz o'zi yo'qotdi otasi uni haydab chiqarmadi o'z itoatsizligi bilan o'zligidan voz kechdi o'zi bu yo'lni tanladi natijada ko'rayotganimizdek shu ahvolga bordi cho'chqalar yeydigan qo'zoqlarni ham unga ravo ko'rishmadi ammo yigit o'ziga keldi otamning uyida qanchadan qancha yollanma ishchilarining noni oshib toshib yotibdi ular to'qchilikda kun kechiryapti men esa bu yerda ochlikdan o'layapman dedi endi otamning oldiga boraman va unga ota men xudoga va sizga qarshi gunoh qildim deyman 19 oyatga e'tibor bering bu oyat meni juda ruhlantiradi endi sizning o'g'lingiz deb atalishga loyiq emasman meni yollanma ishchilaringiz qatoriga qabul qiling shu so'zlar bilan yigit yerga yiqiladi endi o'g'lingiz deb atalishga loyiq emasman meni hovlingizda xizmat qiladigan yollanma ishchilaringizning biri qilib qabul qiling yigit aslida o'g'il hamma mol mulkning egalaridan biri uning shohona hayoti Uning qanchadan qancha xizmatkorlari bor edi dasturxoniga uzatilgan ovqat mehnati evaziga emas balki martabasi tufayli berilgan nima istasa otasining uyida ortig'i bilan muhayyo etilar edi ammo o'g'il bulardan yuz o'girdi gunohli yo'lni tanladi endi gunoh ichida cho'chqalar yeydigan ovqatdan yeyishga ham rozi bo'lgan yigit o'ziga kelib o'ylandi da. otasining oldiga qaytib borishga qaror qilmoqda bu yerda otasiga aytmoqchi bo'lgan so'zlarga e'tibor bering ota men sizning o'g'lingiz deb atalishga loyiq emasman xudoga va sizga qarshi gunoh qildim nima uchun chunki sizdan yuz o'girdim endi meni yollanma ishchilaringizdan biri qilib oling deydi otaning yuragini ezib yuboradigan so'zlar qaysi ota bunga yo'q ket oldimdan deya oladi qaysi ota ona och nahor juldur kiyimda xo'rlanib qaytib kelgan o'g'liga yo'q deya oladi qaysi ota ona yo'q deya oladi qaysi ota ona o'g'ildan sen bu huquqni yo'qotding endi kech deb yuz o'giradi seni xizmatkor qilib olmayman ko'zimga ko'rinma deya oladigan ota bormikan bu so'zlarni aytish uchun yurak toshdan bo'lishi kerak bu yurak et emasda tosh bo'lishi kerak ammo inson bolasi o'z farzandiga nisbatan hech qachon tosh toshbag'ir bo'lmaydi darbadar o'g'il yo'qotgan martabasini qayta tikladi otasi shunday dedi yigit otasi oldiga ravona bo'libdi u hali uzoqda kelayotgandayoq otasi o'g'lini ko'rib ko'ngli bo'shab ketibdi yugurgancha borib o'g'lining bo'ynidan quchib yuz ko'zlaridan o'pibdi o'g'li unga ota men xudoga va sizga qarshi gunoh qildim endi sizning o'g'lingiz deb atalishga loyiq emasman debdi ota xizmatkorlariga shunday buyuribdi tez bo'ling eng nafis to'n keltirib yelkasiga yoping qo'liga uzuk taqing oyoqlariga choriq kiygizinglar bo'rdoqini olib chiqib so'yinglar yeb ichaylik xursandchilik qilaylik qarang otasi eng nafis tun keltirib yelkasiga yoping deydi Tun kiydirish bu solihlik tuni belgisi qo'liga uzuk taqing uzuk qaytadan o'g'illikka qabul qilganlikning nishoni o'g'illik uzugi oyoqlariga choriq kiygizinglar bo'rdoqini olib chiqib so'yinglar yeb ichaylik xursandchilik qilaylik deydi chunki sababi bor nima uchun chunki mening bu o'g'lim o'lgan edi tirildi yo'qolgan edi topildi shunday qilib xursandchilik qila boshlabdilar bu masal orqali qisqa masal orqali xudo bizning iso masihdagi yo'qotgan martabamiz qay tarzda qayta tiklanishini ko'rsatishni istaydi qadrli yurtdoshim bu masal orqali siz o'zingizni ko'ra olyapsizmi biz xudoning shohligida xudoning suratida yaratilganmiz xudo bizni bosh qilib yaratgan qul qilib emas xudo bizga butun yaratilgan borliq ustidan hukmronlik qilish uchun shunday buyuk martaba berdi qadr qimmatimizni g'oyat yuksak qildi xudoning nazdida martabamiz uning farzandlari degan yuksak nomda mujassam u bizni farzandlarim deydi ammo gunoh natijasida biz bulg'andik tubsiz jarlikka quladik balki siz ham hozir shunday ahvoldadirsiz balki ega bo'lgan hamma narsangizni yo'qotgan martabangizdan ayrilgan holda qadrsiz bo'lib qolganingizni his qilib o'zingizdan nafratlanib yashayotgandirsiz balki gunoh sizni bulg'agandir gunoh domidan chiqa olmayotgandirsiz hayotingiz chigallashib ketgan xunuk voqealar girdobiga botib boshi va oxirini topolmay qiynalayotgandirsiz balki oilangiz barbod bo'lgan turmush o'rtog'ingizga xiyonat qilib bolalaringizdan oilangizdan ayrilgandirsiz kasallik sizni umidsizlikka olib kelgan o'limni kutishdan boshqa chora qolmagandek tuyulishi ham mumkin hozir boshdan kechirayotganlaringizning hammasiga ge... gunoh sababchi balki bunga boshqalarning sizga qilgan yomonliklarini sabab dersiz balki o'z gunohingiz uchun jabr tortayotgandirsiz nima bo'lgan taqdirda ham siz yagona xudoga ishonmagan undan uzoqlashib uni tanimagan vaqtingizda mana shu qorong'ulikda darbadar o'g'ilga o'xshab aysh ishratga berilib qisqa vaqt ichida bor mol dunyosini ko'kka sovurgan yosh yigit kabi yashab hozir boshingizga nima tushganini bilmay yurgan bo'lishingiz mumkin balki yeyishga noningiz yo'qdir o'ylab ko'ring balki aqlni yig'adigan vaqt keldi siz ham darbadar o'g'il kabi mana shu holatingiz haqida fikr qiling birinchi fikr qayerdan boshlandi darbadar o'g'il shunday fikr qildi otamning uyida yollanma ishchilarning noni oshib toshib yotibdi men esa bu yerda ochlikdan o'lyapman aziz yurtdoshim hozirgi ahvolingizga gunohlaringiz sababdir nima deb o'ylaysiz qutulish yo'li bormi yoki butun umringizni shu ahvolda o'tkazishni xohlaysizmi bu holda abadiy hayotingiz ham do'zaxda o'tadi bu holatdan qutulish yo'li bor sizga aytmoqchiman juda yaxshi yo'l meni yaratgan meni sevgan va men uchun o'z o'g'li iso masihni qurbon qilgan egam xudoga qaytib boraman deng o'rningizdan turib unga iymon keltiring iso masihni qabul qiling yo'qotgan martabangizni iso masih orqali qayta tiklang yo'qotgan o'g'illik huquqingizga qaytadan ega bo'lasiz iso masihga iymon keltirgan vaqtingizda osmondagi xudo bizning otamiz sizni quchog'iga olib o'padi siz hali uni chaqirmaslingizdan unga iymon keltirmoqchi bo'lgan vaqtingizda yoq u sizni bag'riga olishga tayyor u egningizga eng qimmatbaho solihlik to'nini tashlaydi muqaddas kitobda yozilganki biz iso masih orqali oqlanganmiz xudo bizga solihlik libosini berdi xudo barmog'ingizga uzuk taqadi chunki iso masihga ishongan uni chin yurakdan qabul qilgan har bir odam xudoning farzandi bo'lish iqtidoriga ega bo'ladi u siz uchun katta to'y qiladi chunki injilda yozilganki gunohlariga tavba qilgan va qutqarilgan har bir jon uchun iso masihga iymon keltirgan har bir gunohkor uchun osmonda xudoning shohligida shodiyona bayram bo'ladi hozirning o'zida gunohlaringizga tavba qilsangiz iymon keltirsangiz muqaddas ruhdan tug'ilasiz xudoning farzandlari qatoriga qo'shilasiz oldin yo'qotgan ya'ni azalda bor bo'lib gunoh natijasida yo'qotilgan martabangizni iso masihda xudo yana qayta tiklaydi siz uchun samoda katta shodiyona qilinadi siz bunga ishonasizmi xudo hayotingizni turmushingizni kasalliklaringizni sizdagi barcha muammolarni yo'qotganlaringizni qayta tiklay olishiga ishonasizmi xudo bunga qodir u siz o'ylagandan ortig'ini ham qila oladi xudoga keling u yuborgan xaloskor iso masihga iymon keltiring iso masihda faqat iso masihdagina yo'qotilgan martaba qayta tiklanadi faqat iso masihda bizning martabamiz haqiqiy qadr qimmatimiz yana oldingi dunyo yaratilishida bo'lgan holiga qaytadi bizning qadrimiz martabamiz aslida g'oyat yuksakdir bu dunyoda boshqa hech bir narsa inson martabasini ko'tara olmaydi inson qadrini tiklay olmaydi ko'p odamlar o'zining martabasini qadrini pul bilan boylik bilan yoki lavozim bilan tiklashga urinadi ammo bu faqat insonlar ko'zi oldidagina tiklanishi mumkin xudoning oldida esa hech kim pul mol dunyo bilan o'zini oqlay olmaydi hech kim o'z gunohlari evaziga to'lov to'lay olmaydi hech kim insoniy kuch quvvati mol dunyosi bilan xudoning jannatda ato qiladigan abadiy hayotini sotib ola olmaydi. bunga faqat xudoning o'g'li iso masihga ishonish orqali erishiladi qadrli yurtdoshlar istagim siz uchun tilagim meni tinglayotgan har bir yurtdoshim iso masihda yangidan xudo beradigan yuksak martaba farzandlik huquqini qaytarib olishingizdir butun barakalarga ega bo'lishingizni tilayman ibrohimga va'da qilingan barcha barakalarga ega bo'lishingizni istayman xudo sizni marhamatlasin